Savol, bilamizki, islom dini yeryuzini munavvar qilgan dastlabki davrlarda hech qanday jamoa yoki firqalar bo'lmagan. Shu jumladan mazhablar ham. Bizni ahli sunna val jamoa qanday vujudga kelganligi haqidagi ma'lumotlar qiziqtiradi. Alloh subhanahu va taolo islom nuri bilan yeryuzini munavvar qilib, hammamizning sevikli payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamning rasuli barhaq qilib u kishiga o'zining oxirgi va mukammal va mo'jiz va boqiy kalomi Qur'oni Karimni nozil etib, musulmonchilik ta'limotlarini taraltirgan paytda ahli sunna va jamoa yoki boshqa degan gaplar yo'q edi. Hammasi islom, musulmonchilik, Qur'on, payg'ambar alayhisolatu vasallam ta'limotlari ma'nosida bo'lar edi. Keyinchalik Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom Rafiqul A'loga intiqol qilganlaridan so'ng yillar o'tib, vaqtlar o'tib, musulmonchilik dunyoning ko'p taraflariga taralgandan so'ng musulmonlarni o'zlarining ichidan ba'zi bir ixtiloflar chiqib, firqalarga bo'linganlaridan so'ng bunaqa ismlar kelib chiqa boshladi. O'sha mashhur Hazrati Ali radhiyallohu anhu bilan Muaviya ibn Abi Sufyan radhiyallohu anhu ning guruhlari o'rtasida bo'lgan ixtiloflar oqibatida Hazrati Ali ning odamlarining ichidan xavorijlar ajrab chiqqanidan so'ng u kishiga tarafkashlik qilib, lekin yo'ldan adashib haddidan oshgan Shi'a degan guruhlar chiqqanidan so'ng mu'min musulmonlarning asosiy jumhuri, asosiy ko'pchiligi baribir shu Qur'on yo'lida, sunnat yo'lida demak mahkam turib boraverdilar. Haligi yangi chiqqan guruhlar o'zlariga nom berib yoki ularga ko'pchilik nom berib ajralganidan so'ng shu ko'pchilik musulmonlar haqiqiy Qur'oniy yo'lni va payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning sunnati mutahharalari yo'lini tutgan jamoaga ahli sunna va jamoa nomi berildi. Ahli sunna degani payg'ambar alayhisolatu vasallamning sunnatlarini mahkam tutgan jamoa, guruh, jamoa degani ko'pchilik. Ya'ni ahli sunna va jamoa bo'lgan mu'min musulmonlar doimiy ravishda musulmonlarning ko'pchiligini tashkil qilib kelgan. Musulmonlar guruh-guruhga bo'linishgan kundan boshlab hozirgi kungacha ahli sunna va jamoa musulmonlarning asosiy, demak adadini, asosiy sonini, ko'pchiligini tashkil qilib keladi. Ana endi haligi ajrab chiqqan guruhlar, xavorij bo'lsin, Shi'a bo'lsin, qarmatiylar bo'lsin yoki boshqalar bo'lsin, o'zlarini fikrlarini singdirish uchun o'zlarini nazariyatlarini mustahkamlash uchun turli, demak, e'tiqodlar, o'zlari ishongan narsalarni tashviqot qilish yo'llari boshqa fikrlar bilan chiqdilar. Ana shunday paytda ana ahli sunna va jamoa ham ular undoq deydigan bo'lsa, ahli sunna va jamoani bu masaladagi tutgan yo'li bundoqdir. Bu masaladagi tutgan yo'li bundoqdir degan ma'noda aniq, ochiq, oydin islomiy ta'limotlarni Qur'oni Karim va Sunnai Nabaviyya asosida bayon qilishga o'tdilar. Keyin yana bu fikriy tortishuvlar avj olib boraverdi. Mu'min musulmonlik doirasi kengayib borgan sari qadimdan turli falsafalarga sohib bo'lgan, turli aqidalarga, diniy ta'limotlarga o'rgangan xalqlarning avlodlari ham musulmonchilikka qo'shilib kirisha boshlashdi. Ular musulmonchiligini e'lon qilgani bilan birga, lekin baribir o'zlarida haligi fikrlari turadi, eski fikrlar. Qadimgi falsafalar, qadimgi aqidalar, diniy ta'limotlar turar edi. Ana shular, demak, aralashib ketdi. Undan keyin rejali ravishda islom aqidasiga putur yetkazish, islom ta'limotiga putur yetkazish maqsadida turli fikrlar islomga qarshi ham qo'yila boshladi. Ana shu jarayonda ba'zi bir musulmon mutafakkirlar ham o'sha fikrlardan ta'sirlanganlari ham bo'ldi. Ana shunaqa bo'lib, sekin-sekin g'oyaviy kurash, aqidaviy mazhabchilik va boshqa holatlar ko'paya bordi.
Ana şunda mümin Müslümanlarının içinden şu ahl-i sünnet ve cemaat akidesini türlü fikirlerden, türlü gayelerden, türlü bid'at, hurafatlardan tazalab saf halde, Kur'an ve sünnetke muvafık halde ahl-i sünnet ve cemaat mümin Müslümanlarının köpçülük cumhuriga takdim kılış için hareket kılgan ulamalar çıktı. Ana oşanda ulamalarını başıda iki büyük şahs turadılar. Bunların birileri Ebul Hasan el-Eş'ari, ikincileri Ebu Mansur el-Maturidi. Hop, Ebu Hasan el-Eş'ari oşu Müslüman alamını Mağrib Rak tarafıda, ortarağıda bugün bosalar. Ebu Mansur el-Maturidi Şarkı Rak tarafıda Samarkand'da çıkarlar. Bunlar ana şu aralaş kuralaş bolup ketken fikirlerini içiden hatalarını hemesini hüccet delil bilen hatalığını ispat kılıp doğrularını alahıda alıp mumun Müslümanlar cemaatine ahli sünne ve cemaatine ey braderler bizi akidemiz budur deyip kürsetiş şerefine müyesser buldular. Allah Subhanahu ve Teala bu ümmetinin dinini, akidesini saklayıp kalışken o şu iki şahsını sebep kıldı. Şunun için hem büyük vatandaşımız Ebu Mansur el-Maturidi'nin lakabları Musahhihu akidatu ahli sünne vel cema'a. Ahli sünne ve cema'a akidesini tasih etuvchi. Sazlovchi, tuzatuvchi kishi degan ma'nodagi laqabni butun islom olami bu kishiga berganlar. Ana shu ikki mazhab ushlanib qolib, aqidaviy maydonda, aqidaviy jabhada, demak, ahli sunna va jamoa aqida mazhabi, demak, Abu Hasan Imom Abu Hasan al-Ash'ari va Imom Abu Mansur al-Maturidi Qur'on va sunnat sahabalarının gaplaridan tanlab olib tartibga solgan ma'nodagi aqidada qoldi. Undan keyin bu ma'noda yana ulamolar u ikki ulug' imomdan keyingi chiqqan ba'zi bir fikrlarga, ba'zi bir tortishuvlarga ana shu uslub bilan javob berib, kitoblar yozib, munozaralar o'tkazishib kelishdi. Shuning uchun aqida ilmidan ko'pgina ulamolar bizi yurtimizdan chiqqan jumladan mana aqoidi nasafiyani sohiblari chiqqanlar, allomayi taftazoni va boshqa-boshqalar chiqib, bu borada o'sha ulug' ikki imomning ishlarini davom ettirganlar. Hozirgi kungacha alhamdulillah bizning musulmonlarimiz shu ahli sunna va jamoa mazhabi aqidasida turadilar. Bu ma'noda mu'min musulmon kishilar juda ham ehtiyot bo'lishlari kerak. Ehtiyot bo'lishlari o'sha ahli sunna va jamoa aqidasini nozik ma'noda o'rganishib, o'zlariga kerak bilimni olishlari kerak. Ana shunda boshqa tarafdan kelib, kim mana bunga e'tiqod qilishimiz kerak, buni joriy qilishimiz kerak desa, to'xtang. Biz ahli sunna va jamoa aqidasidamiz. Bizga domlalarimiz o'tirayotgan narsalar ichida bu narsa yo'q. Siz endi yo'lingizni olavering deyishga demak qodir bo'ladi xalqimiz. Lekin ahli sunna va jamoa aman deb og'zida aytib yuraversa-yu, ahli sunna va jamoa nimaligini bilmasa, ahli sunna va jamoaning aqidasi 1-chi, 2-chi, 3-chi, 10-chi bo'lib nimalardan iborat ekanligini bilmasa, bu holatda tashqaridan kelgan kimki bo'lsa-yiki, mana shu islom aqidasi, mana shu ahli sunna va jamoaning gapi desa, qabul qilaveradi. Chunki o'zi hech narsani bilmaydi. Mana shu ma'noda har bir mu'min, har bir mu'mina, har bir muslim, har bir muslima aqida bobida o'ziga kerakli bilimni olmog'i zarur, darkor, lozim va lobuddir. Bo'lmasa inson aqida ma'nosida adashishi oson yo'lga o'tib qoladi. Endi shu ahli sunna va jamoa aqidaviy mazhabi doirasida demak fiqhiy mazhablarimiz ham bor. Butun islom olami e'tirof etgan 4 fiqhiy mazhab Imomi Azam rahmatullohi alayhining mazhablari Hanafi mazhabi, u kishining kunyalari Abu Hanifa bo'lgan,
Şunun için Hanefiler deyildi. O şey Ebu Hanife sözüden Hanefiler sözü gelip çıkan İmam-ı Azam Nu'man ibn-i Sabit rahmetullahi aleyhi'nin fıkhi mezheplerini demek Hanefi mezhebi deyişi şu. İmam-ı Muhammed ibn-i İdris Şafii'nin mezhepleri Şafii mezhebi buladı. Ahmed ibn-i Hanbel rahmetullahi aleyhi'nin mezhepleri Hanbeli mezhep ve İmam-ı Malik ibn-i Enes'nin mezhepleri, fıkhi mezhepleri demek Maliki mezhebi saplanadı. Bütün İslam alamı şu dört fıkhi mezhebini esasi, muteber, amel kılınadığan mezheplerdir, tan alıgarlar. Hanefi mezhebide amel kılınadığan, yani iki şeriatın ameli kısmı, ibadet, başka nesillerine amel kılınadığan halklar, yani bizim halklarımız, Türkiye, buyağı yani Pakistan, Hindistan, Bangladeş, çünkü okşaş çok güzel yurtlarda, fıkhi manada, akidevi emas, fıkhi manada Hanefi mezhebi tarqagan. Mısır, yana shunga o'xshagan taraflarda, mana Indoneziyada, Filippinda, boshqa-boshqa joylarda imomi Shofiyining mazhablari tarqagan. Arabiston yarimorolida, xususan Saudiya Arabistoni, u davlatga qo'shni bo'lgan ba'zi bir davlatlarda Hanbali mazhabi tarqagan va Mag'ribistonda, Libiyadan boshlab u yoqqa Jazoir, Tunis, Mag'rib, Senegal, Nigeriya va boshqa Afrika davlatlarida Maliki mazhabi tarqagan. Bu to'rt mazhab ham haq, hatto aqida kitoblarimizga mutaakhirin ulamolarimiz kiritib qo'ygan. Alloh subhanahu va taolo o'zi yo'l qo'yib qo'ygan ijtihodga masalalarda ixtilof emas, turlicha ijtihod qilingan. Turlicha ijtihod qilingan. Bu fiqhiy mazhablarni kelib chiqishini asosi shu. Mana atrofimizga mundoq nazar solsak, biz yashab turgan dunyoda sobit narsalar bor, o'zgaruvchi narsalar bor. Baland-baland tog'lar, okeanlar, katta daryolar sobit turibdi. Lekin orasida ko'pgina narsalar o'zgarib turadi. Kichik soylar ba'zi vaqtda qurib qoladi, boshqa yerdan ariq ochiladi. Ekin dalalari bir vaqt bug'doy ekilsa, ikkinchi vaqtda arpa ekiladi. Yoki suvsiz bo'lsa, qurib qolishi ham mumkin va har xil holatlar bo'ladi. Ana shuni singari o'shilarga bog'liq bo'lgan uchun insonning hayoti ham o'zgarib turadi. Alloh subhanahu va taolo barcha narsani biluvchi, hikmatini, hakimligi bilan aniqlovchi zot bo'lganligidan shariat qoidalarini demak bizga berayotgan paytida o'zgarmas sobit narsalarni shunday o'zgarmaydigan qilib qo'ygan. 5 vaqt namoz, 5 vaqt namoz farz turadi. Haj farz turadi. Ramazon oyining ro'zasi turadi. Uni hech kim ishtihor qila olmaydi bu yerda. Lekin savdo sotiqda, nima? Shaxsiy muomalalardami va ba'zi holatlardami bo'ladigan ishlarda o'zgaradigan holatlar bor. Ana o'sha o'zgaradigan holatlarini Alloh taolo ochib qo'ygan. Buni islom ummatining mujtahidlari, katta ulamolari vaqti yetganda o'zini sharoitiga qarab Qur'on va sunnat ta'limotlari asosida ijtihod qilib, bu masalada bundoq deymiz, bu masalani bundoq qilamiz deb aytishadi. Ana shu demak, Alloh taolo o'zi ochib qo'ygan majolda fiqhiy mazhab sohiblari ham ijtihod qilishgan. Bular bir-biri bilan tortishish, urush janjal chiqarish uchun emas. Turlicha bo'lishi uchun. Har kim o'zini mintaqasiga, o'zi bir yerda yashayotgan xalqni, voqiylikdan kelib chiqib ijtihod qilgan. Ularni bu qilayotgan ijtihodlari rahmat, baraka. Chunki Arabistonning janubiy tarafida qilgan ijtihodni bu yerga olib qo'ysak, to'g'ri bo'lmasligi mumkin. Biznikini u yoqqa olib borsa to'g'ri bo'lmasligi mumkin. Chunki tabiiy sharoit ham, insonlarning urf-odati ham, yana boshqalari bor. Lekin Qur'on bilan sunnat asosida bo'lgandan keyin shunga qiyoslab qilingan ijtihodlar turlicha bo'lishi bu ayb emas, balki yaxshilik, xayr baraka bo'ladi. Shuning uchun to'rtta mazhab bo'lishi shundan. Keyingi ulamolarni ijtihodi tufayli kelib chiqqan. Ana ahli sunna va jamoa deganda mana shunda katta bir guruh, mana shunday katta bir ilmlar majmuasini tushunishimiz kerak bo'ladi. Shu ma'noda tafsirlar ham shu. Qur'onning tafsiri bo'ladigan bo'lsa, ahli sunna va jamoa aqidaviy mazhabida qilingan tafsirlar bo'ladi. Bunga o'sha yuqorida nomlari zikr qilingan Abu Mansur al-Maturidiy rahmatullohi alayhini ta'vilatu ahli sunna degan tafsirlari bor. Aqidaviy ma'noda Abu al-Barakot Nasafiy rahmatullohi alayhini
مدارک تنزیل تفسیر نسفی دیمز شو تفسیرلر بار چونگه اوشگن جلالین تفسیر ما باشکا باشکا هم مسیده شو اهل سنه و جماعانه عقیدوی مذهبه اوزن اکسنه تابگه شو بلن برگه قرآن کریمده که گن احکام آیتلره باشکالرن تفسیرده تفسیرچینه فقهی مذهبه اوزنه کرسدگن منه بزه حنفی مذهبه دهگه تفسیرچیلر احکام آیتلرن تفسیر قلیدگنده حنفی مذهبه گه موافق قلم تفسیر قلشگن بناکه تفسیرلردن مثال اسون ابو بکر جساسنه تفسیر آیت الاحکام دیگن کتابلاری بار تفسیرات احمدیه دیگن تفسیر کتابی بار و کتا تفسیرلردن هم شنقه حالاتلر گیری چکشی ممکن ابو مالکیلردن امام قرطبینی تفسیری بار اوشو تفسیر آیت احکاملاری کگنده اوزن مذهبی مالکی مذهبی که عمل کگن شافعیلیلر شافعیگه و باشقه حالاتلری بار باشقه علملرده هم همسی ده منشو معنا اوزن اکسنی تاپگن حدیث‌ده باشن، فقه اینده اوز اساسو و باشقه ده، شنو چون بگنگی کنده اینده بز کتاب اوکرکمز خنقه کتاب اوکیفمز خرشمز کرک او اولگه زمانده دینی کتاب اتیستی کتاب بولارده دینی باشن آلو اوکش اوز کتاب نرسه بولارده عموان کتاب یوکو ده اینده حاضر کتاب کب، الحمدلله لیکن کتاب تلش نبلش کرک من اهل سنه و جماعه عقیدست ده من دیب شیعه مذهبه عقیدست ده خورمانست کرک یا که باشکا بر گروه اهل سنه و جماعه قرش چکن گروه نه عقیدست ده اقوب منشه بز عقیده مزکنده بیورمانست کرک تفسیر اقصه هم شنو قلش کرک باشکا قنده ایدر کتاب اقصه هم دمک کتاب نه تنلی بلش کرک بو کتاب قنده کتاب قیس مذهب که آید کتاب مؤلف کم قیس مذهب ده بگن و هاکزا و هاکزا ماشی طرفلارنه ارگانشیمز کرده اولاده اوشنده حاضر که چکایت کن اختلافلار انشاءالله کمه یاده چونکه همه ادنرسه بر رویگه بر یورگه چکن بولاده دمک خلاصه قلب آیت ادقام بولسک اهل سنه و جماعه مومن مسلمانلرنین جمهوره کبچلگینه و نهایت کبچلگینه تشکل تپلگن اوز اشگاه اگن بر عقیدوی مذهب شو مذهب دایرسده فقهی علملر شکل لنگن تفسیر شکل لنگن حدیث لرن شرح لر شکل لنگن و باشکه باشکه علملر نمالر کلیب چکن منه شو معنالرنی یخش بلشمز و اوزمز منصوب برگن اهل سنه و جماعانه عقیده سمده فقه مده و باشکه اوزمز کریلی برگن نسلرنی یخش لب ارگانی بارشمز کریب بلده